oyobdai ishonchli manbalarning bizga aytishicha ayubi janoblarning istefoga chiqishdan boshqa bir masala ham uning bundan oldin tolibon rahbariga taklif etgan talablari inobatga olinmaganidir chunki bundan oldin ham ayubi janoblari va tolibon rahbarlari orasida tanglik paydo bo'lgandi va asosiy sabab ham maktablar eshiklari yopilgani shuningdek afg'oniston shimolida yer ustidan yuzaga kelgan janjallar edi janob ayubi bu janjallardan so'ng Taliban rahbari bilan uchrashib buning hal etilishini undan talab qilgandi o'sha paytda ayubi janoblari bu masalalarni hal etilishini Taliban rahbari menga va'da bergan deb fikr bildirgandi lekin buna bundan ancha muddat o'tib ham bu xususda hech qanday o'zgarish kelmadi biz bilan suhbat qilgan manba asosiy omul shu talablari inobatga olingan olinmaganini aytdi lekin o'sha ayubi janoblarining oldingi e'tirozidan so'ng tolibon rahbari uni zobil polis qo'mondoni etib tayinlagandi ayni holda tolibon rahbarining maslahatchisi sifatida vazifa olib borayotganini o'zi ta'kidlagandi biz tolibon hukumati so'zchilari bilan aloqa qurib bu xususida ma'lumot olishga harakat qildik lekin موفق بول